45-ci hikaye to'g'ri tojirlik va mushtariga yaxshilik. Muhammad ibn Munkadir do'konida yo'qligida o'g'li 5 dirhamga sotiladigan molni 10 dirhamga sotdi. Buni eshitgan Muhammad ibn Mundakir butun kunini mushtari, ya'ni sotib oluvchini istashga sarf etdi va nihoyat topib, bizning o'g'ilchi yanglishib 5 dirhamga sotilish kerak bo'lgan molni sizga 10 dirhamga beribdi degan ekan mushtari esa zarari yo'q, men 10 dirhamga olishga roziman dedi. Shunda Muhammad ibn Munkadir, siz rozi bo'lganingiz bilan biz rozi bo'lmaymiz. Biz rozi bo'lgan narsaga siz ham rozi bo'ling dedi va 5 dirhamni qaytarib berdi. Izoh va o'git. Islomning haqiqiy mezoni o'lchovi shunday. O'zingga nimani ravo ko'rsang, boshqaga ham shuni ravo ko'r. O'zing uchun xohlamagan narsani boshqaga ham qilma. Insonni hurmat qilgan dinini sevadi. Dinsiz insoniylik bo'lmaydi. Buyuk insonlarning barchalari dinini sevganlar. Bu zotlar islom yetishtirgan ulug'lardir. Dini bo'lgan, iymoni bo'lgan odam boshqa insonlarni ham sevadi. Insonlarni sevgan ularni hech qachon aldamaydi.